Assalomu alaykum. Respublikamızdagi qishloq xo'jaligi ekin maydonlarini sug'orish uchun 2022-yilning 1-aprelidan 10-avgustga qadar 21 milliard 419 million kub metr suv olish limiti belgilangan bo'lib, amalda 22 milliard 269 million kub metr suv olingan. Respublika bo'yicha kunlik sug'orish ishlariga sekundiga 2146 kub metr su alış limiti ajratilgan. Amalda ise sekundiga 2486 kub metr. Limitga nisbatan 116% su yetkazib berilmoqda. Kunlik olinayotgan su bilan jami 105 ming gektar maydon. Shundan 47 ming gektar g'o'za, 24 300 gektar takroriy ekinlar hamda 33 400 gektar tomorqa va boshqa ekin maydonlari sug'orilmoqda. Bugungi kunda respublikamiz suv omborlarida jami 9,6 milliard kub metr yoki o'tgan yilning shu davriga nisbatan 1,5 milliard kub metrga ko'p suv zaxirasi mavjud. Mamlakatimiz suv ta'minotida muhim o'rin tutadigan qo'shni davlatlardagi To'xtagil suv omborida suv zaxirasi 13 milliard kub metr, Qayroqqum suv omborida 2,2 milliard kub metr, Nurik suv omborida 10,5 milliard kub metrni tashkil etmoqda. Oldingi yillarda boshlangan va o'z samarasini bergan tizim suvni tejovchi texnologiyalarni joriy etish bo'yicha sa'y-harakatlar izchil davom ettirilmoqda. Joriy yil boshidan buyon 344,008 gektar maydonda, jumladan 77,793 gektarda tomchilatib sug'orish, 11,431 gektarda yomg'irlatib sug'orish, 4,478 gektarda diskret usulda sug'orish texnologiyalari ishga tushirildi. Suv tejovchi texnologiyalarni joriy etish ishlari izchil davom ettirilmoqda. Joriy yil yakuniga qadar 478,000 gektar maydonda suv tejovchi texnologiyalar joriy etilishini ta'minlash, suv tejovchi texnologiyalar qamrab olingan maydonlarni 27%ga yetkazish hamda suv resurslarini samarali boshqarish hisobidan kamida 7 milliard kub metr suvni tejash choralari ko'rilmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.